Assalomu alaykum, sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanal tomon saqlayapsizlar. Sizlarni har doim bitik Ahmadjon. Bizni birinchi marta ko'rayotganlar bo'lsa, kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bu yerda faqat xudo xolasa kaptarlar haqida chiqaramiz. Kaptarga qiziqsangiz, obuna bo'lib ko'rasiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasiz, klass ayamasdan bosaverasizlar. Ko'pchilik so'rashadi. Shunaqa qo'shtiq, yakka tug', anjon, toza zotlari sifati ham bo'lsin, savlati ham bo'lsin, uchsin, o'ynasin degan savol so'rovlar uchun mana maxsus ko'ringlar. Yoqqan bo'lsa kommentariyga yoqdi deb yozib qo'yinglar. Ko'ringlar oqlarni qanaqa zo'rligini. Ko'z tegmasin, ko'paytirsin shu akamiz. Hozir kattalar asakada. Ularni sotmaydi, lekin o'zi baqadi, qiziqadi. I kuzda jonalarni to'playdi. Kuzga borib uchiradi. Kami deyapti, 4 soat uchadi deyapti, xudo xolasi deyapti. Keladi, ko'radi, uchirib beraman. Tagida o'tiradi. Yoqqanidan keyin kelishamiz deydi. Uzog'i qop ketadiganlari ham bor, ya'ni ko'proq 7 soat, 6 soatni atrofida uchadi deyapti. Lekin kami 4 soat uchadi deyapti. O'zi ovozni eshitasizlar, tasratib yuboryapti uchganda ham, qanot qoqqanda ham. Savlati ham ancha bor, stoykalari zo'r. Hamma yo'g'i joy-joyda. Davlat standartiga javob beradigan kaptarlar. Keyin yangi kanal ochdim, kommentariyga yozib qo'yaman, silkasini tashlab qo'yaman, o'tib obuna bo'lasizlar. Oldindan rahmat. Bu kaptarlar hozir tomosha. Nomerni bermayman chunki ba'zi sotmaydi. Просто tomosha etib tashlayapmiz. Mana jonalar ham uji chiqishni boshladi. Hali bular ishga chiqmagan endi. Uji kaptar baqir ekanlar biladi-ku. Ikkinchi tuqum qo'yadi kaptar. O'shanaqa paytlari yurasman kallalarini. Jona narsa ham uji kallalari ham yo'q chiqibdi. Hammasi uchadi edi. Oqlar ham qo'shdi, ko'r ekanlar katta savlatli. U yerda xullas hammasi uchadi. O'ynaydi. 7 soat, 6 soat uchgan kaptarlar. Hozir valiyada turib, balasini olib qaqayapti.